بسم الله الرحمن الرحيم. Qur'onim, Qur'onim, indirmishdir Rahmonim. Qachon uni o'qisam, yashnar dilu imonim. Unda bordir halovat, har so'zida tarovat. Har dam qilsam tilovat, uyg'ongaydur vijdonim. Qalbim uchun rahmat ul, aqlimga ham quvvat ul, ummat uchun ne'mat ul, dasturum ham onim. Bunu Jibril keltirmish, Mustafoga so'zlarmish. Sen Rasulam haq aytmish, qabul etmish farmonim. Nabiy qabul ayladi, xalqni haqqa chorladi, muloyimlik ayladi, qo'lda mash'al Qur'onim. Bu Robbimning kalomi, kim yod olsa tamoyil, hosil bo'lgaydur koni, shudur ahdu paymoni. Qur'onim, Qur'onim, indirmishdir Rahmonim. Qachon uni o'qisam, yashnar dilu imonim. Odam o'g'li o'zing uchun ikki jahon, dorul omon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Tirik joning nafas olgan har bir zamon, baxtli zamon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Qur'on o'qi, ammo buyuk ixlos bilan, irfon bilan, tafsir bilan, ustoz bilan, amal qilib chin dil bilan, ihsos bilan, olam bo'ston bo'lsin desang Qur'on o'qi. Qur'on nurdur, zamiringni yoritgaydur, rahmat shifo dardlaringni aritgaydur. Robbim Alloh o'zin go'zal tanitgaydur. Umrim irfon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Ikki risolat titroqlari Qur'on edi, sahobalar tutmoqlari Qur'on edi, Rasululloh axloqlari Qur'on edi. Xulqim Qur'on bo'lsin desang Qur'on o'qi. Halol harom, haq va botil unda ayon, va'da va'id xabarlardur yaxshi yomon. Ikki jahon farqin ravon aylar bayon, qalbim furqon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Qiyomat kun jonlar qattiq titraganda, iymonsizlar najot topmay qaqshaganda, iymon ahli Qur'on ichra yashaganda, tehram Qur'on bo'lsin desang Qur'on o'qi. Ey olamga ko'ngli ochiq manzurlarim, dardu g'ami rahmatlarga arzirlarim. Dunyom obod ham oxirat manzillarim. Ruhi rayyon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Kimki Qur'on o'quvchidir azob bo'lmas. Kimki Qur'on o'quvchidir azob bo'lmas. Qur'on o'rgatganga hisob bo'lmas. Ma'no bilan zotga parda hijob bo'lmas. Vasli ayon bo'lsin desang Qur'on o'qi. O'tdi necha haq kalomni xurlaganlar. Qur'on istab oh ko'kka urlaganlar. Siz mudhish zulmlarni ko'rmaganlar. Yurtim omon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Qur'on hikmat haqning fazlu otasidur. Ka'ba bunyod etgan halil duosidur. To qiyomat haq rasulin nidosidur. Iymon omon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Shoir 5 kun bu dunyoning zahmati bor. Robbim Alloh shafoatgoh ahmati bor. Baski haqning g'azabi ham rahmati bor. Ma'vom rizvon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Ma'vom rizvon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Allohumma salli va sallim va barik alayhi. Allohumma salli va sallim va barik alayhi. Allohumma salli va sallim va barik alayhi.